Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Turg'unboyevga Eron klublari jiddiy qiziqish bildirmoqda. Eron klublari O'zbekiston terma jamoasi va Paxtakor klubining o'ng qanoti vingeri Aziz Turg'unboyevga jiddiy qiziqish bildirishmoqda deb yozmoqda Telegramdagi Samvel Karlenovich kanali. Qatardagi Osiyo Kubogida yorqin o'yin namoyish etgan futbolchini qo'lga kiritishda Tehronning Istiqlol klubi asosiy da'vogar sifatida qaralmoqda. Biroz oldinroq Istiqlol Jaloliddin Masharipov transferini ham e'lon qilgandi. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmda kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro Avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Faiz Ollayevga klub aloqaga chiqdi. Rossiya Premier Ligasi klublari mavsumning ikkinchi yarmiga puxta tayyorgarlik ko'rmoqda. Aksariyat jamoalar Turkiya va Birlashgan Arab Amirliklarida tashkil etilayotgan ko'p bosqichli o'quv mashg'ulot yig'inlarida qatnashyapti. Qatardagi Osiyo Kubogida ishtirok etish uchun O'zbekiston milliy terma jamoasiga chaqirtirilgan Abbosbek Fayzullayev va Rustam Ashurmatov mos ravishda CSKA hamda Rubin klublarining yig'inlarini o'tkazib yubormoqda. Srechko Katanish shogirdlari musobaqani tark etgandan keyin legionerlar o'z jamoalari bilan klubga qachon qaytish masalasini hal qilishi kerak. CSKA klubining kommunikatsiyalar bo'yicha direktori Kirill Braido Sport Express nashriga Abbosbek Fayzullayev bo'yicha rejani oshkor qildi. Osiyo Kubogida Abbosga muxlislik qildik, u bilan doimiy aloqani ushlab turdik. Fayzullayevning o'zi ham qo'ng'iroq qilib yozib turdi. Jamoaning ishlari qanday ketayotgani bilan qiziqdi. Terma jamoa musobaqadan chiqib ketgani alamli bo'ldi, lekin turnirning o'zi ajoyib o'tdi. Fayzullayevda hech qanday ta'til bo'lgani yo'q. Turli uchishlar tufayli Abbos ikkinchi yig'inning oxirida charchagan holda yetib kelishi mumkin ekan. Shu bois murabbiylar shtabi unga bir necha kun ta'til berishga qaror qildi. Keyin futbolchi bir necha kun yakka tartibda tarzda shug'ullanadi. Abbos 14 fevral 3-chi o'quv mashg'ulot yig'inining 1-chi kunidan jamoa bilan tez orada boshlanadigan mavsumning 2-chi qismiga tayyorgarlik ko'radi, dedi Kirill Braido. CSKA jamoasi qishki tanaffus paytida 3-ta yig'in o'tkazishini mo'ljallagan. Ulardan birinchisi 14-26 yanvar kunlari Birlashgan Arab Amirliklarining Abu Dabi shahrida bo'lib o'tdi. Ayni paytda jamoa Turkiyada shug'ullanmoqda. 2-chi bosqich 10 fevralgacha davom etadi. Yakuniy o'quv mashg'ulot yig'ini ham 14-25 fevral kunlari Turkiyada bo'ladi. Rustam Ashurmatovning jamoasi Rubin ham mavsumning qolgan qismiga 3 bosqichli yig'inlar orqali puxta tayyorgarlik ko'ryapti. Qozonliklar tayyorgarlikning barcha bosqichlarini Turkiyaning issiq hududlarida o'tkazadi. Hozir davom etayotgan 2-chi yig'in 9 fevral kuni yakunlanadi. Rustam Ashurmatov dastlabki 2 yig'inda qatnashmaydi, biroq Rubindagi yana bir legionerimiz Umarali Rahmonaliyev jamoa bilan tayyorgarlik ko'rmoqda. Otabek Jo'rayev Zafar Murod bilan aloqaga chiqdi, uzr so'radi, masala yopildi. Qiyomatga qolmadi, alhamdulillah. Sport telekanali sharhlovchisi Otabek Jo'rayev Telegramda post qoldirdi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. So'nggi chorak finaldan deyarli 2 kun o'tdi. Stress qo'yib yubordi. Hissiyotlar joyiga tushdi. Endi ishtirokimiz haqida o'z fikrlarim bilan o'rtoqlashsam bo'ladi. Ammo bundan oldin menga eng muhim bo'lgan narsaga e'tiborimni qaratmoqchiman. O'sha o'yindagi penaltini nazarda tutmoqdaman. Avvalambor men musulmonman, alhamdulillah. Musulmon bo'lib bu dunyoni tark etish nasib etsin. Amin. Va shu joyda men noto'g'ri ish qildim. Ehtimol biror insonni, birodarimning dilini og'ritdim. Zafar Murod bilan aloqaga chiqdim, uzr so'radim. Masala yopildi. Qiyomatga qolmadi. Alhamdulillah. Mana endi o'zimni yaxshi his qilmoqdaman. Fursatdan foydalanib birodarlarimga, dindoshlarimga murojaat qilmoqchiman. Shayton bizni har kuni, har daqiqa, har soniya vasvasa qiladi. To'g'ri yo'ldan adashmaylik. Bir-birimizga yordam beraylik va qo'llab-quvvatlaylik. Zafar Murodni, qolganlarni ham poddershga qilaylik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh deb yozadi Otabek Jo'rayev.